mavzudan uzoqlashmagan holda dasturimizni davom ettiramiz yashil makon umummilliy loyihasi doirasida sarosiyo tumanida ham ko'chat ekish ishlari olib borilmoqda to'liq tafsilotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida shahar va qishloqlarda ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda loyiha doirasida yiliga 200 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish orqali shaharlardagi yashil maydonlarni amaldagi 8% dan 30% ga oshirish reja qilingan suv zar tuproq zar yurtimizga yashillik bog'roq va o'rmonlar yarashadi ajdodlarimizning tayoq suqsa ko'kiradigan yerlarimizni ayni jihatidan foydalanib toza havo fabrikasi bo'lgan daraxtzorlarni ko'paytirishga alohida e'tibor qaratishgani bejiz emas shu bois davlatimiz rahbari tomonidan ham yashil makon umumulliy loyihasi ilgari surilib hududlarda ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda jumladan bugun sarisu tumani hokimligi tashabbusi bilan shuqishloq mahallasida barcha daraxt ekish ishlariga kirishgan tuman hokimi abduqodir donayev rahbarligida sektor rahbarlari tuman korxona va tashkilot rahbarlari obodonlashtirish bo'limi xodimlari bilan birgalikda shoqishloq mahallasida 3 gektar yer maydonida 5000 ga yaqin turli xil mevali va manzarali daraxt ekish ishlari olib borildi yashil makon loyihasiga hissa qo'shish vatanparvarlik elparvarlik va donishmandlik namunasi yurt ravnaqi mamlakat taraqqiyoti xalq farovonligi avlodlar saodati yo'lidagi ezgu ish unda faol ishtirok etish o'zini oqil va fozil hisoblagan har bir insonning dolzarb vazifasi hisoblanadi